14. Chiqdinglar, chiqdinglar, gap so'z yo'q. Sal orqaroq turamiz. Orqaroq turamiz. 14 ta. Ajoyib bir shart o'tkazamiz. Marhamat, turib oling. Ismingiz nima? Humoyun Mirzo. Humoyun Mirzo. Voy, ko'z tegmas. Yaxshida, baraka toping. Birinchi qatorda mana erkak kishi turibdi. O'zlari boshqosh bo'lib turadilar, Xudo xohlasa. Xo'p, qaranglar. Men sizlarni yugurtirmayman, sakratmayman, ashula ayttirmayman. Bor yo'g'i sanashni bilsanglar bo'ldi. Bilasizlar sanash. 1 dan 12 gacha, faqatgina 1 dan 12 gacha. Sharti shundan iboratki, 3, 6 va 9, 12 raqam o'rniga "Men aqliyman" so'zini ishlatishinglar kerak bo'ladi. Tushunarli bo'ldi? Mana, masalan, Humoyun Mirzo, sizdan boshlaymiz. Siz 1, 1, 2, 3, Yo'q. "Men aqlliman" deysiz. Ha, ana. Keyin siz 4. 5. Men aqlliman. Voy, aylanib ketdi. O'zi yugurib kelganingizdan biluvdim o'zi. Xullas, 12 da, 9 da ham "Men aqlli", 12 da "Men aqlli", keyin yana boshidan 1, 2 dan boshlaymiz. 13, 14, 15 qilib ketmanglar, iltimos sizlardan. Tushunarli bo'ldi shartimiz. Kim adashsa, sonni aytib yuborsa yoki to'xtab tursa, 5 soniya sanaymiz, chiqib ketaveradi birin-ketinlik bilan. Oxiri qolgan bitta super sovg'ani qo'lga kiritadi. Tayyorsizlar? Qani? Yengillaringizni shimaryapsiz. Raqamlarni eshitib, oho. Tayyor bo'lsanglar, faqat tez, o'ylab o'tirish yo'q. Ketdi. 1, 2, men aqlli. 4, 5, aql, 7. Aqlli. Men Mamchi? To'xtab turing. 7, 8 da nimaga aqlli bo'lib qoldingiz? 9 mana. Siz 8, siz necha edingiz? 7, keyin 8. Men aqlliman. Buni hamma biladi. Sekin chiqmadik. Oho. Mana 9. Mana 9. Aylanib keting. Qarsakiylarni ayamanglar. Ketdi. Gap yo'q. Ketdi. 1, 2, men aqlli. 4, 5, aqlli. 7. 8, men aqlliman. 1. Voy, o'zi ayollarni shunaqa instinkti bor ichida. Hech qachon ikki bo'lgisi kelmaydi. Boringizga shukur, opa, rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin. Turib olamiz. Qani? Tayyormisiz? Sizdan boshlaymiz endi. Tayyorsiz, a? 1, 2, men 4. Ha, to'g'ri aytdingiz, mana shu aytmayapman. Просто chiroyli. "Men aqlliman" dedi. Mana boshida. Ketdi. 1, 2, men aqlliman. 4, 5, men aqlliman. 7, 8, men aqlliman. Men aqlliman. Nega? Nega endi? Siz boya uchta bilib olgansiz. Yodlayaptilar uchinchida. "Men aqlliman." Bu yoqdan kelyapmiz, bu yoqdan emas. Bu yoqdan bo'lsa shunaqa bo'lardi. Lekin sizga rahmat, boringizga shukur. Qarsakiylarni ayamanglar. Sog' bo'ling. Rahmat. Qani, ketdi. 1, 2, men aqlliman. 4, 5, aqlliman. 7, 8, men aqlliman. 9. Nachora, nachora, boringizga shukur, rahmat sizga. Sog' bo'ling. Xo'sh, tayyormisiz? Ketdi. 1, 2, men aqlliman. 4, 5, aqlli. 7, 8, men aqlliman. 1. Boringizga shukur. Hech bo'lmasa siz tursangiz bo'lardi-yu. Xo'p. Xo'p, tayyormisizlar? Opa, разбор qilishadi bas hozir. Nima deb qo'ydi hozir? Ketdi, давай. 1, 2, 3. 1, 2, men aqlliman. 4, 5, men aqlliman. 7, 8, men 10, 11, men aqlliman. Men aqlliman. Men sizga 1 deb turibman. Lekin 1 desangiz bo'lardi-ku, "Men aqlliman" deysiz. Qarsakiylarni ayamanglar, sog' bo'ling, rahmat sizga. Ayda. Qo'ya qiling. 1, 2, men aqlliman. 4, 5, 6. Sog' bo'ling, rahmat. Xafa bo'lmang. Siz chiroylisiz. Lekin aqlli emas. Tayyormisizlar? Ketdi. 1, 2, men aqlliman. 4, 5, men aqlliman. 7, 2. Ham farosatli qiz ekan. Ketdi. 1, 2, aqlliman. O'zingizga keling. O'zingizga keling. O'tib ketadi hozir hammasi. Chuqur nafas olamiz. O'zingiz ishonmayapsiz aqlliligingizga. Sezilyapti. Qo'yinglar, boshlar. Nima bo'ldi? Suv bersinmi? Нормально. Bo'ldi. Bo'ldi. Или xursandchiliklaridan. Man medikman. Rahmat, zo'r. Qaysi soha bo'yicha, qaysi meditsina, qaysi? Yegichi? Endi tushundim nima kudirayotganimni. Ha, Mustafoniga tushib qolgan ekan bu. Tinchlanamiz. Bo'ldi. Ketdik, tayyormisiz? 1, 2, 4, 5, Mana qiling. 7, 8, mana qiling. 10, 11, mana qilayman. Yana nima bo'ldi hozir? Sizdagi narsa menga o'tdi. Ketdi, 1, 2, 3 boshidan hayolni bitta joyga qo'yamiz. Ketdi. 1, 2, aqlli, 4, 5, aqlli, 7, 8, aqlli, 10, 11, 12. Sog' bo'ling, rahmat sizga. Umringiz uzoq bo'lsin. Hop, ketdi. 1, 2, aqlli, 4, 5, aqlli, 7, aqlliman. Man adashtirmadim, man bor yo'q o'ynayapsiz. Sog' bo'ling, rahmat sizga. Umringiz yugurib yetib oling. Sog' bo'ling, rahmat opamga. Tayyormisizlar? Ketdi. 1, 2, aqlli, 4, 5, aqlli, 7, 8, aqlli, 1. Sog' bo'ling, boringizga shukur. Xo'p, 3 ta qoldi, qarsakiylarni ayamanglar. Yaxshi. Tayyormisizlar? Ketdi. 1, 2, aqlli, 4, 5, aqlli, 7, 8, Mana qilayman. 10, 11, Mana qilayman. 1, 2, aqlli, 4, 5, Mana qilayman. 7, 8, aqlli, 10, 11, Mana qilayman. 1, 2, Mana qilayman. 3, Bravo, qarsakiylar. Sog' bo'ling, baraka toping. Xo'p. Endi bir-biriga qarab turib olinglar, face to face. Qani? Face to Yaxshi. face and eyes to eyes. O'zi ikkalanglar qolganinglar bilasizlar nimaga? Chunki ko'ylaginglar poloskasi sizniki pastga, uniki yonga qaraydi. Xo'p, tayyorsizlar? Kasbingiz nima? Mutaxassisman. Ijtimoiy sohada. Bo'ldi, ana meditsina sohasidagi yetib bo'lmaydigan sohalardan biri. Yaxshi. Sizchi? Talaba. Talabasiz, a? Yaxshi. Xo'p, tayyormisizlar? Ketdi. 1, 2, 3. 1, 2, aqlli, 4, 5, 7, 8, aqlli, 10, 11, 1, 2, aqlli, 4, 5, 7, 8, aqlli, 10, 11. Buni sizga tutmadim hali. Tutmadim. Chalg'itishim mumkin, lekin tutmadim. Ehtiyot bo'lasizlar sizmi? Lekin baloni o'qiyotgan ikkalasi qarsakiylarni. Gap yo'q, gap yo'q. Yana bitta imkoniyat, agar yana bitta imkoniyatda ham bo'lmasa, uchinchisi boshqa o'yin o'tkazamiz. Tayyor turinglar. 1, 2, 3. 1, 2, aqlli, 4, 5, aqlli, 7, 8, aqlli, 10, 11, aqlli, 1, 2, 4. To'g'ri. Aqlli. Sizga buni aqlliligi yoqmayapti o'zi. Aqlliman dedilar. To'rt. Tak, Don Ziki o'ynaymiz. Bilasiz, o'ynaganmisiz? O'ynagansiz, qayerda o'ynagansiz? Qizim bilan o'ynayman. Siz bilan o'ynayman. Voy, voy. Qizim yaxshi. Ertaga menga kerak bo'lib qoladi. Doim shug'ullanib kelasiz-da. Baraka top. Siz ham bilasizmi? Qayerda o'ynagansiz? O'zim sinfdoshlar, Kursdoshlar, sinfdoshlar o'rtasida. Uy vazifamni kim qilib beradi desam, Don Ziki dedim. Yaxshi. Qani birga turib olamiz. Don Ziki bilasizlar, qog'oz, qaychi, tosh. Aha. 3 marta o'ynaladi. Birin ketdi. Bir qo'linglarni. Qani? Don Ziki. Voy, mani gapim bir tiyin hozir sizlarga. Don Ziki deb bo'lsam keyin. Hozirgisi hisoblanmaydi, repetitsiya bo'ldi, bilmadim, qaramadim qaysi biringlar. Qaranglar, men don deganimda o'sha ishni qilasizlar. Qani qo'llar qo'yib olinglar. Ketdi, tayyormisizlar? Don Ziki. Don Ziki. Yaxshi, 1 1. Don Ziki. Aha. Ikki. Uch marta o'ynaladi, to'xtab turing. Hozir yana bitta qoldi. Yana bitta qoldi. O'zi ma'lummi? Mayli, oxirgisi. Hop, ketdi. Don don siki. Ana. Lekin 2-1 siz yutdingiz. Tabriklaymiz, qarsaklarni. Omad yor bo'lsin, sog' bo'ling iloyim. Hali hammasi oldinda. Siz endi talaba ekansiz, inshaalloh. Bular endi qizlariga endi shu dondonziki uchun olib borib beradigan sovg'a bor. To'g'rimi? Sovg'ani olib chiqinglar, marhamat. Tabriklaymiz, umringiz uzoq bo'lsin. Shular bilan o'ynaymiz dondonzikni. Shu qiz bilan o'ynaymiz. Dondonziki bilasizmi? Qani? Dondonziki. Voy. Necha yosh? 3,5 yoshda. Halitdan Mayli, qo'y. Молодец. Xudo xohlasa, sog' bo'ling. Qizingizni baxtini ko'ring iloyim. Kelin bo'lganini ko'ring, Xudo xohlasa, sog' bo'ling. Qarsakiylarni ayamanglar. Rahmat, tabriklaymiz. Boringlarga shukur. Sog' bo'linglar iloyim.